Oka, eshikni BYDnikiday qiling. Shart Farg'onadan. Farg'onaliklar, shohlardan salom. Shu kommentariy 3000 ta bo'lsa, hammaga мороженое bor. Shu kommentariyani oka ko'rsin. Jigar, мороженое dan tayyorlang. Qani, go! Oka, Starline O'zbekiston bilan biza BYDni sensorlarini Damas ruchkasiga qo'ydik. Eshik ruchkasiga qarab turing. Paq, mashinamiz yopildi. Ko'rdingizmi? Oynalar ko'tarildi. Mashinamiz yopiq. Qarab turing endi, aka. Qarab turing. Shundoq bosamiz, mashinamiz ochildi. Bosamiz, yopildi. Barmoq izi bo'lsa bo'ldi. Aka, bu qulayliklarni qarang Starline'ni. Akkumulyator zaryad, mashinani temperaturasi, motor temperaturasi, полный salon temperatura, GPS, GSM, mashinangizni qayerda joylashganigacha ko'rsatadi. Ko'ryapsizmi? Ko'chalargacha ko'rsatadi. Mashinani yopiq, ochiqlik belgisini bildiradi. Ko'ryapsizmi? Bunaqa imkoniyatlar faqat Starline O'zbekistonda. Axir bu shartni faqat shohlar bajara oladi. Keyingi shartga.